Страховка sug'urtachilar meni yomon ko'rib qolishi aniq. Lekin menga farqi yo'q. Men xalq uchun harakat qilaman. 168 milliy strafovkani borib qildirganimizda bizga majburiy qilib o'tkazyapti. 56 milliy strafovkani yo'q qilib qo'ygan. Bugun sizlarga Road 24 o'zida, prilojeniyani o'zida 56 milliy strafovkani qilishni 10 minutda qilishni o'rgatib qo'yaman. Road 24 ilovamizga kirib olamiz. O'ng qo'lda pastda sozlamalar degan knopkani bosamiz. Kartalar, kartani qo'shish knopkasini bosamiz. Karta raqami, tugash sanasi, karta nomi bo'ldi qo'shiladi. Keyin garajni bosamiz. Bu yerda mana sug'urta ASAGO degan knopkani bosdik, kirdik. Sug'urta sotib olish pastda turibdi. ASAGOni tanladik. Bo'ldi. Kirg'izib berdi bizga. Pastroqga qilamiz. Haydovchilar soni cheklanganini bosamiz. Bo'ldi, pastroqchilar haydovchilar. Haydovchi qo'shamiz. Haydovchining qarindoshligi. Men boshqa tanladim. Misol uchun boshqa odam bo'lsa, tug'ilgan sanasini kirgizamiz, seriya, pasport raqami, qo'shishni bosaverasizlar faqat keyin. O'zi ikkita bor strafovkasi QB Insurance bilan, mana ikkinchisi Asia Insurance. Bo'ldi, mana 56 milliy, 40 million sug'urta. Bo'ldi, ariza beruvchining sanasi, seriya pasport kirgizish, ommaviy ofertani bosasiz pastda sug'urtani sotib olish. Endi men sotib olmayman, chunki menda uje bor. Bo'ldi, sug'urtani sotib olishni bosganingizdan keyin uje anaqa karta chiqadi, to'lab olasizlar. Bo'ldi, shu bilan. Strafovka qildirish kerak bo'lib yurgan yoki uje tugab qolayotgan do'stinglarga обязательно videoni jo'natib qo'yinglar, o'zingizlarga ham saqlanib qo'yinglar. Manfaatli bo'lsa, shtrafni bekordan bekorga to'lab yurmanglar bu narsa uchun.